Ishni boshlaganiga, do'stlar, qarib 10 yildan oshdi. Bu sayt orqali faqat VKontakte orqali pul ishlashingiz mumkin. Xo'p, do'stlar, bu saytga kirishimiz uchun VKontakte bo'lishi kerak. Aytib o'tgandek, ilovasini yuklab, полный login parollar bilan eslab qolishingiz kerak. Kirganingizda xuddi shunday ko'rinish bo'ladi. Sayt manzili kommentariyada bo'ladi. Xo'p, saytga kirishimiz uchun mana shu tepadagi mana bu prostitut ana shu yozuvni bosinglar, короче, ruschani ham bilmayman-da. Bosamiz. Xo'p, o'zi avtomatik kirib oladi VPN orqali. Bunaqa ro'yxatdan o'tishimiz shart emas. Xo'p, saytga kirganimizdek xuddi shunday ko'rinish paydo bo'ladi. Biza bajarishimiz mumkin bo'lgan задания lar va mana bu yerda заметка данные yozuvi bor. Biza bu saytda point ishlaymiz. Va tushunmaydiganlar uchun o'tkazmasdan ko'ringlar, point ishlaymiz va pointlarimizni birjada qimmat narxga sotib, keyin nima qilamiz? O'zi biza pulimizni ham chiqarib ko'rsatamiz. Qaranglar, pointlarimizdan 23 ta bor. Balansimizda 219 rubl pulimizda bor, do'stlar. Xo'p, biza birinchi navbatda pulimizni yechib ko'rsatamiz. Buning uchun Payeer orqali yechganimiz qulayroq. Xo'p, Vivod bo'limiga kiramiz. Xo'p, mana shuncha pul yechganman saytdan. Qaranglar, 39 rubl 75, 32 rubl 68, 68, 218, 430 rubl, 154 rublgacha. Xo'p, bu yerda Payeer bor, Perfect Money bor. Biza Payeerni tanlaymiz. Mana o'zi кошелёк imiz turgan yoki кошелёк laringizni ana bunday ustidan bosib yozishingiz ham mumkin. Va biza подтвердить knopkasini ustidan bir marta bosamiz. Bizani pulimiz chiqarilishga qo'yildi, do'stlar. Mana balansimiz ham 0. Mana Vivod bo'limiga kiradigan bo'lsak, mana ожидание da turgan, lekin pulimiz har doim shanba kuni kelib tushadi. Mana shu yerga e'tibor beringlar, mana. O'zi ham qo'ygan 30-число tushadi. Men bugun videoni olishim sababi ertaga 30 va ertaga tushadi. Telegram kanaliga chekni tashlayman. Xo'p, bu yerdan задание bo'limiga o'tamiz. Qaranglar, задания ni bajarishimiz uchun pulni chiqarishni ko'ringizlar, to'g'rimi? Задания ni bajarish uchun mana shunday задания ni ссылка si bor-u, mana 17 point berilar ekan. Buning uchun рассылка друзьям deyilgan, ana shunday ustidan bir marta bosamiz, bizani VKontaktga olib o'tadi. Bu yerdan do'stlarga tashlash kerak ekan, menda do'stam yo'q-da, biling. Xo'sh. Masalan, kim bor endi, biling. Jo'natish, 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 jo'natish qilib chiqamiz. Mana shunday. Bo'ldi. Ana endi ortga qaytamiz va bu yerdan подтвердить yo biladi, bo'ldi, ana shu подтвердить knopkasini ustidan bosamiz. Bizaga pointimizni beradi, 17 point нормальный. Короче, men qila olmadim. Chunki do'st yo'q. Sizlar bittasi bilan yozishingiz kerak. Xo'sh, mana bu yerda mana shuncha задания lar bor. Qaranglar, boshqasini bajaramiz. Ustidan bosamiz. Obuna bo'lamiz. Ortga qaytamiz va yana подтвердить. Ya, biling. To'xtanglar, shu akkaunt o'zimning akkauntimmi? Xo'p, o'zimniki ekan. Nimaga bunaqa qilyapti? Xo'sh. Ha, mana bunisi ekan, biling. Подтвердить 10 pointlik bu-ku. Mana bo'ldi, mana pointimizni berdi, balansimizga mana 110 point bo'ldi. Ana endi xuddi mana shunday qilib задания larni bajarib chiqamiz, короче. Xo'sh, obuna bo'lamiz. Ortga qaytamiz. Bosamiz. Bo'ldi. Дальше bosib ketamiz. Obuna bo'lamiz. Ortga qaytamiz. Подтвердить. Yana дальше obuna bo'lamiz. Ko'ryapsizlarmi, obuna bo'lib. Agar kim bilandir yozishgan bo'lsangizlar, ana bu tepadagi 10, 17 rublliklarni ham, pointliklarni ham olib ketaverasizlar. Xo'sh. Obuna bo'ldik. Bo'ldi. So'qqan olamiz. 7 point. Zo'r. Дальше. Xo'p, bunda nima qilishimiz kerak ekan o'zi? Ha, rosa biladi. Do'stlarga like bosamiz. Shpaq, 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 shpaq. Xo'sh. Ochildi, ketdi. Qani bitta sinab ko'raylikchi. 1. Bermasa kerak, bular chat ochilmaganda bular bermadi. Mayli, bu yo'qlarni bajarib ketaveramiz. Obuna bo'lamiz. Ko'rasizlar, вообще zo'r, короче, bunda pul ishlash. Уже shuncha bor. Дальше obunalarni bajarib ketaveraylik. Уже nimani, katta pointlarni olishni tushuntirdim. Kimgadir yozasizlar, u ответ qaytarsa bo'ldi, ana shuni chipoq qilib tashlaysizlar, sizlarga pullaringizni beradi, короче. Obuna bo'lsamiz, qochamiz, dirsillatamiz. Xo'p, hozir hammasini bajarib bo'laylik. Ko'rsatamiz yana. Xo'p, bosamiz. Bosamiz. Yaxshi. Normalniy. Давай, ketdik yana. Bosamiz. Ikkita qo'lni yana ana u nimasini bossak yana chiqadi bu. Har agar tugatib bo'lsanglar yana 15 minutdan keyin yana chiqadi bu. Bosamiz. Xo'sh, yana bosamiz. Hozir birjada qanday qilib sotishni ham o'rgataman sizlarga. Bosamiz. Zo'r. Ana endi ana buni bosamiz. Yashilchani. Xo'sh, bo'ldi. Ana endi dastlabki zayavku mana ikkita bor ekan hozircha. Bitta ana shu darogular qo'ygan. Endi sekret qilib chiqinglar agar yo'qmasa sizlarga, boshqasini bajarib ketaverasizlar yana. Xo'sh, ana endi yana bosamiz. Добрый день, Artyom, biladi. Navbat qilishni boshladi. Xo'sh, ana yana shular chiqdi. Ha, mana ana bunaqalar chiqdi. Kanalga obuna bo'lish ko'ryapsizlarmi? Уже chiqib boraveradi. Tars bosamiz. Yana подтвердить. Zo'r. Уже 216 point ishlab qo'ydim bu. Normal ko'ryapsizlarmi? Kuniga 5 minutdan vaqt ketadi, ko'p ketsa. Yana bosamiz. Bo'ldi. Подтвердить bosamiz. Zo'r. Bitta ana shu yerdan skrinshot olib qo'yay, videoga ishlataman-da. Ana endi birja degan joy bor, mana birja. Pointimiz 216 ekan, birjaga o'tamiz. Hozir 1000 ta point narxi 23 rubl ekan. Bizning pointimiz 234 ta. 234 ni yozsak 5 rubl bo'lar ekan. O'sha 5 rubl ishlab ko'rsalam, подтвердить qilamiz. Biz birjaga sotuvga qo'ydik pointimizni, bitta yangilaymiz. Ha, 1000 ta bo'lishi kerak ekan minimalniy pointlaringiz. 1000 ta bo'lgandan keyin sotiladi. Mana sotgan pointlarim mana 7000 ta, 10000 ta, 46000 ta point ko'ryapsizlarmi? Ana bu yerda 1000 ta point narxi 50 rublgacha chiqadi. Agar pointni sizlarga pul kerak bo'lmasa, zarur bo'lmasa yig'sangizlar, уже hammadan ham yaxshi. Уже normalniy soqqa qilasizlar vaqti kelganda. Yig'inglar, meni maslahatim, men ham yig'aman. Endi keyingi videoni normal 1000-2000 rubl bo'lganda qilamiz do'stlar. Xullas, videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yishni unutmanglar. Hammalaringizga omad, sog' bo'linglar.